Assalomu alaykum, O'zbekiston, assalomu alaykum, YouTube obunachilari. Kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun biz Namangan viloyati Norin tumanidagi mashina bozoridamiz. Bugun narxlar, xudo xohlasa, ancha pasaygan. Bir chekkadan sizlarga hozir Spark tanishtirib o'taman. Inshaalloh, Spark oladiganlar bemalol kommentga yozib, qancha puli bor, bemalol murojaat qilsin, men gaplashib beraman, xudo xohlasa. Bu Sparkimiz. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Salomatligingiz yaxshimi? Rahmat, aka. Shu Sparkingiz bo'yicha bir ma'lumot berib yuborsangiz biz obunachilarga. Bo'ldi. Qaysi Sparkni beraylik? Bir chekkadan tushuntiravering, aka, narxlarni, kraskalarni, qancha puli bor bilan kelishsa bo'ladi. 14 avtomat, konditsioner, motor ходовой zo'r, katta motor, gazlari bor. Gaz, kraska toza, inshaalloh. Yo'q, kraska toza emas, ikki dona yerda detalda bor. Ha, ikki Betida, dona, ya, ha. betida bor ekan. 5800. Konditsioner hamma yo'q, go'zal ishlab. Inshaalloh, Xudo inshaalloh. xohlasa, 5800 tushib beraman. Puli yetmasa, bankka beraman. Ha, bank bor. Bank bor, ha. Vali variant qilmayman. Variant yo'q. Nomiga qo'yib bankka 500 beraman. ming bilan kelsa iloji yo'q. Yo'q, 500 ming bilan Faqat bo'lmaydi. naqd yo bank? 2000, 2,5 ming bilan chiqaveradi. Ha, hurmatli obunachilar, 2000, 2,5 ming pulingiz bo'lsa, inshaalloh bank orqali amalga oshirsa bo'lar ekan to'lovlarni. Keyingi Sparkimiz 6200 dollar deyaptilar. Kami bor ekan. 17. 2017. Xudo xohlasa, hamma yo'g'i bor. Ikkinchi pozitsiya, konditsioner, motor ходовой umuman go'zal. Buni ham ikkita eshigida bor, shilingan, qirilgani bor. Ikkita eshigida. Avariya kaltagi yo'q. Aha. Salon qismlarini ham oling, o'tirib. Salon qismlari go'zal, bir ko'rib qo'ying. Hamma yo'g'i ishlayapti. Расход i yo'q, motorlari go'zal, ходовой, baloni. Mana shu naqd pulni o'rnida baraka qilaman, shu pulni bersa bo'ldi. Baraka deb pulni bersa bo'ldi biz. 6200, 5,5 mingga 6200 kam xudo bor. xohlasa kelishsa. Men xudo xohlasa kelishamiz. Ha, 5,5 mingga? Kelishtirib beraman. Ha, hurmatli obunachilar, raqamlarni qoldiraman, pastda bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Bu 13. 2013, 5,5 ming kami bor 5,5 debdi. ming, buni hamma yo'g'i bor, ABSlarga da bor. Konditsioner, Konditsioner, ABS, gaz, to'rtinchi поколение gazlari bor. To'rtinchi поколение Motor gaz. ходовой nihoyatda zo'r. Shokolad mashina. Bir so'm расход i yo'q. Yeah. Salon qismlari ham yaxshi ekan. Kapot Расход крыло sida qilmaysiz, xolos, xudo xohlasa. do'stim. Kapot крыло da yengil bu betida bor. Kapot, крыло. Ha. Kapot крыло da. Kraskamiz kapot va крыло da bor ekan. Qolgan Kraskasi- joylari butun, suyagi haqiqatan Qolgan salon butun bo'lsa hamma kerak. nihoyatda zo'r, balon, motor umuman go'zal. Yaxshi. 16, Keyingi Sparkimiz 16. 2016, Diskalari bor, 6400 so'm kami bor. наворот lari bor, ABS, konditsioner, hamma yo'q, katta motor bu ham. Bu toza bu. Bu kapotda jicha пятно bor xolos. Bu toza bu mana. ABS, konditsioner, katta motor. Motor ходовой umuman go'zal. Salonlari ham свежий turibdi. Hop, qancha bular? Bu 6400 ga tushib Kami. beraman. Kelishamiz. 5,5 ha? Yo'q, 5,5lar bo'lmaydi aka. Balandroqmi? Beja unaqa Oldidan past. Yo'q, dunyo qolmaydi akalar. Endi ja haligi Ha, bu iloji toza bo'lsa ekan. tushib beraman. Ha, Ozgina unaqa. oz-moz kelishadigan Ha, joylar bor hammasini ekan. chichadan hurmatli tushib beraman, unaqa ko'p qolmaydi bizda ham. Hali yengil-yengil olib kelib sotaman men. Tirikchilik. Lekin xudo xohlasa расход i yo'q. Xo'p, aloqa uchun nomer aytib yuborasiz. Ana, aloqa uchun Hop, hurmatli obunachilar, 33lik 33 289 285 85. 50lik 580 25 76, bemalol aloqaga chiqasizlar. Sparklar sizlarga qarab turibdi, xudo xohlasa. Aka, salomat bo'ling, xudo xohlasa telefon qilishadi, aloqa chiqishadi. Barakasini bersin. Keyingi Sparkimizga keldik. Assalomu alaykum, aka. Siz tovingizsan. Chiqaverasiz. Yo, o'zim kerak, o'zim olman. Bo'pti, aka. Ovozingiz yaxshiroq bo'lsin. Bo'ldi. Moshinangizni tanishtiring, xudo xohlasa obunachilarimizga. 2015 yil, 195 ming yurgan. To'rtinchi поколение gaz. Hamma yog'i joyida, ikki joyida крыло da пятно si bor. Ha, shu. Motorlari yaxshi, Motorlar ходовой ходовой qismlari, yaxshi, zo'r. ha? Ha, hech qayerda kamchiligi yo'q. Minishga tayyor. Mana, hurmatli obunachilar, keyingi Sparkimiz. Narxlar qanaqa bo'lyapti, aka? Narxi 5900 aytyapti. Xo'p, 1000 bilan kelishsa, Faqat naqdga. Faqat naqd. Ha. Bank Yo'q, unaqa Kredit yo'q. tushunmaymiz. Zo'r. Naqdga. Juda ma'qul. Bo'ldi. Hurmatli obunachilar, faqat naqdga ekan. Narx qaytarib o'ting. 5900. 5900, xudo xohlasa 5000 dan pastga kelishamiz. Yo'q, 5000 dan 5000 dan baland, 5,5 mingga xudo xohlasa olib ketishadi. Shunaqa, ozgina nari. 5000, 5,5 ming pul bo'lsa. 5,5 dan sal tayyorroqqa. Xo'p. Nima bo'ladi? Nomeringizni aytib yuboring. Nomer 33 180 1800. 180 1800 33. Aka, hujjatlari qanaqa bo'ladi? Hujjatlari endi bilmayman, endi 3 oy oldin olganman, generalniga olganman man. Demak, siz ham generalniy qilib berasiz. Bo'ladi qilsa. Ha, конечно bo'ladi. Bo'lsa bo'ldi o'shada endi. Yaxshi, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Rahmat aka. Salomat. Keling, gaplashinglar, keling. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisizlar? Charchamayapsizlar? Mashina sizdanmi? Bir sot beraymi yo issiqda o'tiraverasizmi? Sot beraymi? Buni qo'ydik reklamaga. Bu safar olib ketdi, xudo xohlasa. Keling, bir og'izma tushuntiring, biroq. Tinchmisiz? Charchamayapsizmi aka? Bir tushuntirib bering mashinangizni. 12 yillari. 2012. Avtomat. Aha. 197 ming yurgan. 197 ming yurgan, 2012 avtomat. Kraska? Kraskasi 2 yil oldi krilo, orqa kriloda bor. Ha, oldi krilo, orqa. Suyaklari butun. Suyaklari motor ходовойлari yaxshi. Joyida. Salon qismlari ham salonlar naborot qilib qo'yilgan, kolonkalari bor. Aha. Motor qismlarini ko'ramiz. Ochib qo'yingchi aka. O'zingiz nomingizdami? Generalni bizda. Siz ham generalni qilib berasizmi? Generalnidan chiqaveradi general. Motor qismlari mana yaxshi. Faqat oldi krilo, orqa kriloda ozgina kraskalari bor ekan. Necha pul deyapsiz aka? 5,5 necha tushib beramiz. 5 dan pastga kelsa, xudo xohlasa, 1000 so'm, 1,5 ming so'm puli borga ham kelishtirib beramiz-da, masalan, ozgina variant qilib. 3000 bo'lsin. Kam 3000. 1500, 2000. Yo'q, unga ham 3000 bo'lsa variant qilib chiqarib. Ha, hurmatli obunachilar, kamida 3000 pulini bo'lsa, bemalol kelib olib ketasizlar. Ozmoz variant qilib beradi inshaalloh. Yaxshi aka, Alloh barakosini bersin. Barakotli bo'lsin. Yaxshi soting aka. Xudo xohlasa telefon qilishadi. Ha, raqamlaringizni aytib o'ting. 91. Aha. 363. Aha. 1829. Hurmatli obunachilar, bemalol aloqaga chiqasizlar. Akamiz o'zlari bemalol sizlarga Spark yetkazib beradilar. Rahmat. Mayli aka, sog' bo'ling. Xudo xohlasa. Bu yerda bozor bo'lib tashkilida hozir. Bu yer bozor qism shekilli. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Aka, tuzukmisiz? Charchamasdan tuzukmisiz aka? Sizlardanmi aka? Tanishtirib bering. Xudo xohlasa ajab emas, inshaalloh sotilib ketsa. Keling aka, kiring. Tuzukmisiz aka? Charchamasan. Yillari qanaqa? Yili 15. Kraskasi ponna, qilingan, udari yo'q. Ha, udari yo'q, suyak butun xudo xohlasa. Motor, ходовойchasi. Motor yangi qilib qo'yilgan. Yaxshi motori. Aha. Narxi qanaqa? Любой dokument bo'ladi. Narxini 4000 ga beramiz. 4000 ga? Yeva, obunachilar rosa sizlar bop ekan mana. 4000 ga. Aka, 500 ming bilan kelishib, 1-2 oyga kelishsa bo'ladi. Kelishsa bo'ladi. Yaxshi. Mabodo 500 ming pulingni bo'lsa, bemalol kelib, 1-2 oyga o'zlar bilan gaplashib, olib ketishingni mumkin. Xudo xohlasa yetkazib ham beradi aytgan joyingizga. ABS konditsioner ishlaydi. Ha, konditsionerlari ham bor ekan, ABS Honda. Zo'r aka. 4000 pul. Men 4000 puli bor ham haz bo'lmay minib ketaverar ekan inshaalloh. Holati yaxshi. Holati zo'r, ha, ko'rinib turibdi, holati yaxshi. Telefon raqamingizni aytib bering. 33lik. 045 01 01. 045 01 01 33 raqami. Mana ko'rdik akalar, 4000 1500 puli borga bemalol gaplashib 2-3 oyga olib chiqib ketsani bo'ladi. Assalomu alaykum. Aka, salomatmisiz? Charchamayapsizmi? Assalomu. Rahmat. Mashinga bir tanishtirib bering mashinangizni. Ha, bo'ldi. Xudo xohlasa sotilib ketadi. 2019. 2019. Ha. Kraska toza. Kraska toza. Zo'r. Salon qismini ham olaychi. 2019 kraska toza, narxlari 8,5 deyapmiz. O, 8,5. 8,5 ga arziydigan mashina, yili ham yaxshi, kraskasi toza ekan. Xo'p, aka, 1000, 2000, 3000 puli borga. 4000 ga beramiz. 29700 yurgan. 29700. Ha, yurgan. Ha, yangi ekan. Dadam Matizga minib borib kelganda endi. Birinchi qo'l. Ha, birinchi qo'l. Ana unaqa gaz pas umuman qo'yilmagan. Kapotlarni ham ochib bir ko'rsatib qo'ysangiz. Mana kapot qismini ko'rsataman, xudo xohlasa. Inshaalloh. Ha, u ko'rinib turibdi o'zi, chang bo'lgani bilan, lekin yangiligi bilinib turibdi. Xo'p. 4000 puli borga, xudo xohlasa variant 1 yilgacha kelishib bera olamiz. 1 yilgacha. Hurmatli obunachilar, 4000 pulingni bo'lsa bemalol, imkon qadar qarz bo'lmasdan naqd olsan ham yaxshi bo'ladi. Agar imkoniyatingni bo'lmasa bemalol 4000 ga berib, qolganini variant qilib, maza qilib haydab yursan bo'lar ekan. Birinchi qo'l ekan, dadalar o'zlari minibdilar. 7000 Kraska toza. Mashina pullar bermadik. Ha, uni endi kelishib olasan. Ha, naqd pulga sotmadik. Ha. Ozgina 7,5 ham qilishdi. Muddatini hisobiga bering, 3000 pulimiz bor deb kelisha olmadik. Ashunga endi bir telefon qilsa kelishib bera olamiz. Dokument qanaqa bo'ladi? Generalniy qilib beramiz, roziligi bizda turib turadi. Ma'qul. Generalniy qilib beradilar, xudo xohlasa 00 bo'lganingizdan keyin rozilikni beramiz. Ha, rozilikni beradi inshaalloh. Bemalol aloqaga chiqasizlar. Nomeringizni aytib bering. 93lik. 93lik 414 17 53. 17 53. Bemalol aloqaga chiqinglar, egalar o'zlari birinchi qo'l, otalar minganlar, xudo xohlasa mashina olgan odam baraka topadigan mashina ekan. Gap yo'q aka. Alloh barakasini bersin, xudo xohlasa aloqaga chiqishadi. Bo'laveradi, rahmat. Ha, bo'pti aka, sog' bo'ling. Xo'p. Xo'p, keyingi Sparkimiz. Assalomu alaykum aka. Salomatmisiz? Charchamayapsizmi, tinchmisiz? Bir tanishtirib beraymi shu obunachilarimga? Zora olib ketsa kelib. Qo'ng'iroq qilib, ha, inshaalloh. Xo'p, bu kraska yili qanaqa aka bu? Yili 2015. 2015, aha. Probeglari 262 ming. Kraskalari pastlariga osvejit qo'yilgan, yengil. Ha, tak urilgan joyi yo'q, urilgan joyi yo'q, oldi orqalari butun. Oldi orqalari butun, ha. Yengil sepol chizilgan, yetganiga sepilgan xolos. Chaqa chiqalarni ustidan. Yo, 3-4 ta detalda xolos. Aha. Motor qismlari, ходовой chaslari, motorlari yaxshi. Katta motor. Katta motor. Soatda chikkilab ishlasa kerak-a? Yaxshi ishlaydi. Ishlash yaxshi. Ishlash yaxshi. Motor qismlari faqat yuvilmagan, lekin ko'rinib turibdi. Haqiqatan ham motor yo'q. Yo'q, umuman ko'rinmayapti bu motorda. Aka, narxlar qanaqa aka? Narxlari 5800 deyamiz, kam bu. 5800, hop, 1000 2000 puli bor bilan kelishsa bo'ladimi? Variant qilib. Variantga bera olmaymiz. Ha, faqat naqd. Hurmatli obunachilar, faqat naqdga bemalol kelib murojaat qilishingiz mumkin. Okaga aloqaga chiqing. Nomeringiz qanaqa? Hop, 95lik 003 53 90. Bemalol aloqaga chiqing, akani o'zlari nomerlari, xudo xohlasa. Dokument qanaqa bo'ladi? Dokument hammasi bo'laveradi, general. Ha, любойga yuraveradi, xudo xohlasa. Boshda yaxshi, xudo xohlasa. Yaxshi aka, xudo xohlasa sizga aloqaga chiqishadi. Alloh barakasini bersin. Chiroyli soting, barakot. Qolgan odam baraka topsin aka. Sog' bo'ling. Navbatdagi Sparkimiz mana turibdi. Assalomu alaykum aka. Alaykum. Salomatmisiz? Charchamayapsizmi aka? Shuni bir tanishtirib bering Sparklaringizni. Yili 2015. 2015. Yurgan 380 ming. 380 ming yurgan. Kraskasi yetib yetiladi. Ha, yo'q, kraska bor. Navrotlari bor. Navrotlari o'zida. Xudo xohlasa suyagi butun. Ha, suyagi butun, old orqasi butun. Kobul diskalar endi. Navrotchi mashina. Narxi 5300 dan tushib beramiz. Ozgina tushib berasiz. Yo, normal tushirasiz. Yo, ozmoz kelishdi. Aka, 5 so'm, 1000 so'm puli borga variant qilib iloji bormi? Faqat naqd. Faqat naqd. Hurmatli obunachilar, faqat naqdga ekan, bank ham iloji yo'q. Yo'q, yo'q. Faqat naqd xudo xohlasa. Aslida naqd bo'lib mingan yaxshi. Qarz bo'lib yurmaysiz xudo xohlasa. Bemalol agar aloqaga chiqishingiz mumkin. Raqamlaringiz qanaqa? 93lik. 93lik 497 497 35 35 38. 35 38 bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Akani o'zlarining nomlarida. Yo'q, biz tirikchilik. Ha, tirikchilik. Notariusda pul sanashadi. Notariusda pul sanashadi, xudo xohlasa. Dokument qanaqa bo'ladi? Hujjatlar? Bu gen оформить bo'laveradi. Ana. Gazini bosadigan joyi ekan akalar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'lamiz. Mana keyingi navbatdagi Sparkimiz. Assalomu alaykum aka. Charchamayapsizmi? Mana shu mashina haqida ma'lumot berib yuboring bizga. Bemalol. Biz obunachilarga qiziq bo'lyapti. Spark so'rashib turib. 2013-yil 400 mingdan ortiqroq yurgan. 4700 dollardan tushib beramiz. Polni shumka bo'lgan mashina. Navrotlari bor, ha, xudo xohlasa. Bor. Polni shumka bo'lgan tomlarigacha. Tomlargacha shumka bo'lgan ekan. Salon qismlari ham chiroyli ekan. Mers rol qarab qo'yilgan, Mers rol. Konditsioner yo'q. Konditsioner yo'q, ha. Ha, konditsioner yo'q. Aka, bir 500 ming puli borga variant qilib berasiz? Yo'q, 500 ming puli borgan bo'lsa, bir 2000 atrofida puli borga qilib beramiz. Yo'q, necha oyga? Kelishamiz. Yo'q, kelishimni esabga qarab qilaymiz. Narx o'zgaradimi o'shanda? Xudo xolasa kelishtirib beramiz. Yaxshi, qo'ldan kelgancha. Hurmatli obunachilar, bu akamiz hozir raqamlarni 94 504 28 28. Bemalol aloqaga chiqing. 2000 pulingni bo'lsa, olib ketasizlar, xudo xolasa kelishgan holatda. Bemalol. Probeglari hammasi bilan tanishdik. Bemalol aloqaga chiqing aka. Aka, rahmat. Xudo xolasa, xo'p, salomat. Xudo xolasa kelishadi. Aloqa chiqishadi. Rahmat aka. Hop, keyingi Sparkimiz. Assalomu alaykum. Jums aka, salomatmisiz? Charchamayapsizmi? Tirikchiliklar bo'lyaptimi? Yo o'zingiznikimi? Yo tirikchilik aka. Keyingi Sparkimiz mana bu akamizga tegishli, inshaalloh. 95 partiyada ekan. Hop, tanishtirib bering aka. 2013-yil kraskalari bor. Yurgani qancha edi? 340 ming yurgan, ikkinchi pozitsiya. 340 ming yurgan. Kraskalar qayda? Kapot bilan nari tomonida bor. Ha, narxlar qanaqa? 5000 kam. 5000 kami bor, hurmatli obunachilar, mana so'raganlarga. Generalni chiqaradi. Generalni bemalol chiqadi. Salon qismlari ham mana ko'ryapsizlar, juda chiroyli. Aka, 500 ming puli bor bilan qanaqadir aloqa qilsa bo'ladimi? Yo'q, faqat naqd. Faqat naqd. 2000 puli bo'lsa ham iloji yo'q. Yo'q, bizga faqat naqd. Bank? Yo'q, bank bo'lmaydi. Hurmatli obunachilar, faqat naqdga ekan. 5000 kami bor. Kami bor. 4000 dan pastga tushmadi. 4000 dan baland kelaverasizlar, xudo xolasa. 4200, 4000 kelishamiz. Ha, kelishadi. Xudo xolasa aloqaga chiqing, nomeringizni ayting. 93 398 12 32. Shu akaga nomeriga aloqaga chiqasizlar, bemalol. Aka, 4200 qilib beraman dedingiz desani, xudo xolasa YouTube orqali bemalol aloqaga chiqadi. Mayli aka. Xudo xolasa ko'rishamiz. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana bugun biz sizga imkon qadar Sparkni tanishtirishga harakat qildik. O'sha har bir haydovchilarga aloqaga chiqishingiz mumkin, inshaalloh. O'zlari aytgan narxdan tushib berishadi. Bugungi shu, keyingi dasturimizda Cobalt yo bo'lmasam Damas ko'rsatishga harakat qilaman. Salomat bo'lamiz.